Bizning Bonusmen promokodi orqali 1xBet, Melbet, LimeBet, Mastbet va Megapari ilovalaridan ro'yxatdan o'tib, birinchi depozitga $500 miqdorida bonusni qo'lga kiriting. Bizda hammasi ish Ya assalomu alaykum jigarlar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, omonmisizlar? Jigarlar, bugungi mavzu mana shu aka bo'yicha, mana shu trenddagi aka bo'yicha bo'ladi. Mana shu akani faqat YouTube kanalimga qo'yapman, faqat rekomendatsiya. Hozir ham eng oxirgi mana shu загружение 93-94% ko'rsatyapti. O'sha именно o'sha odam bo'yicha bu ham. Mana qaranglar. 31 minut avval qo'yganim ham. Mana shu 31 minut avval qo'yganim ham уже 2000 qancha ko'rsatyapti. 2900 odam ko'ribdi уже. Mana ko'rinayotgan bo'lsa. 11 soat qo'ygan, 11 soat avval qo'yganim ham shu brat haqida mana. 381 ming просмотр. 4100 ta. Va bu o'zimda video, bu ham o'zimda video. Bu ham, bu ham, bu kazino. Va 2 kun avval qo'yganim mana 2,5 million просмотр, 14 mingta like. Bu brat asli men bilishimcha Ozarbayjonda. Men bu aka haqida nima qilib ko'rdim, ma'lumot to'plab ko'rdim, ozarbayjonlik ekan. Короче, faqat shu akani qo'yapman. Короче, rekomendatsiya yomon zo'r ishlayapti. Вообще ideal, вообще dahshat deydi-yu. Mana shu 7 million 600 ming просмотр, mana qaranglar. Mana shu ham mana shu aka bo'yicha. Qiz bola endi montaj qilganman o'zim, shu qiz bolani shok holatda qarashi va u odamni o'ynashi. Hozir qo'ysam avtorsiz berishi mumkin, shuning uchun qo'ya olmayman bu qo'shiqni. 7 normalni ko'ryapsizlarmi? 2 haftada 15 kun ichida 7 million 600 ming просмотр. Va mana uni ham kimdir ko'rgan bo'lishi mumkin, agar ko'rgan bo'lsa komment yozib qo'yasizlar. Так, yana. Ну, нормально, короче, u aka ozarbayjonlik, hozircha juda ham trendda yuribdi. Короче, просмотр нормально tushyapmiz mana shu muzika orqali. Shohimardan soylari muzikasi orqali normalni trendga, o'sha muzikaga короче qo'yapman. Любой video hammasi rekomendatsiyaga chiqib ketyapti. Так что hammaga omad jigarlar. Hamma YouTube'dan pul ishlab, soqqa qilib yuraveringlar. Bemalol soqqa topsa bo'ladi YouTube'dan. Faqat stranani Angliya yoki США qo'yish kerak. Men o'zim Angliyadaligim uchun Angliya qo'yganman. Так, аккаунт канал самый популярный. 6 million 400 debdi, hali yangilangan yo'q u. 2 million 700, masalan 916 ming, 586, 380 ming, 9 ming, 4 ming. Shorts ko'ramiz. Hali yangilangan yo'q. Bo'lmasa boyagi videolar chiqib kelgan bo'lardi. Hammaga omad jigarlar.